Так, traktora аварийка bilan поворот qo'ydik. Bunda endi oddiy включатель ishlatdik. Ya'ni bu yana o'ng, chap. Demak, buni ishlashimda Nexia поворот relesini qo'ydim. 49 bu включатель ni o'rtasina boradi. Mana bu yerda o'rtasini ulab qo'yibman. 43 плюс, 31 massa. Undan keyin ketadi, ketgandan keyin bu yerda masalan shu bo'yicha yana masalan включатель ni o'ng tarafini поворот o'ng taraf lampochkasi ulanadi. Bu yana chap taraf lampochkasi ulanadi. Farq yo'q. Qisqasi, lampochkalar ulanadi. Aldi bo'lsin, keyini bo'lsin, farq yo'q. Bu yerga lampochkalar ulanadi. И аварийка ham shunday keladi. Shuni tutib turasan. Аварийка ham аварийка bu yerda endi китайский larida разный yozilgan, xato yozilgan. Shuning uchun davom buna e'tibor berilmaydi. Shunday shuni tutib turadi bu. Так. Yana shu yerda O2 yeri bor. O2 yerini, yana O2 yerini to'g'risini, demak, 1 bu hisoblanadi. Soat strelkasi bo'yicha o'qiladi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ta yana bu yerda narsa yo'q, kontakt yo'q. 5, 6, 7, 8. Bu 8 kontaktli, lekin 5 ta kontaktli narsa yo'q. Demak, biri поворот ni o'ngi bo'lsin, chapi bo'lsin, aytgandim-ku, ikki yonda поворот bor. O'ngi bo'lsin, chapi bo'lsin, ikki yana lampochka boradi buni, включатель ni. Demak, biri bir поворот chatiladi lampochkani. Undan keyin 2 bo'sh, 2 ulanmaydi hech nima. 3 поворот ni ya o'ng tarafi, ya chap tarafi chatiladi lampochkani. Undan keyin 4-chi bo'sh, 5-da kontakt yo'q baribir, 6-chi ham bo'sh. 7-ga bu o'rtadan keladi. Включатель ni o'rtasidan keladi yine. Ya'ni o'rtasida kabellar ulanadi bu. Qisqasi, 7ga. 8-ga, mana bu 8-chi. Birni bu yon tarafi 8. 8-ga massa. Shu shaklda ishlaydi. Endi hozir men поворот ni o'ngga yoqaman. Endi chap yoqaman, ya'ni chap. Lekin nada? Hozir buni ham aytib o'tib ketay. Mana bu priborda turadigan kichkina lampochkani ham biladim men. Bu sana nima deydilar buni? Bu lampochka поворот ni yana bu yerda o'ng bilan chapga ulanadi. O'ng bilan chap tarafa ulaniladi. Ikki eng shu shaklda, men shu shaklda ulandim mana. Поворот ni shu shaklda ulanadi. Bu поворот yoqqan vaqtida yonadi, lekin аварийка yoqqan vaqtida yonmaydi. Аварийка ni endi o'zini narsasi bor. Bosgan vaqtida аварийка ni o'zi yonadi, lekin orqa yonmaydi. Bu yonmaydi. Faqat поворот da yonadi. Shu shaklda ulasa bo'ladi.